Salom dostlar, sizler bilan Yakubov Developer. Bugünkü dersimizde ham klik to'lov tizimini integratsiya qilishda davom etamiz. Buning uchun bizga albatta Python klik paketi kerak bo'ladi. Keling, birinchi navbatda qo'llanmamiz bo'yicha paketimizni o'rnatishdan oldin klikning qo'llanmasiga o'tamiz. Va mana bu yerda integratsiya qanday amalga oshirilishi kerakligi bo'yicha to'liq ma'lumot berib o'tilgan. Qaysi URLga ma'lumotlar jo'natilishi kerak va headerda qanday ma'lumotlar bo'lishi kerak. Qaysi URLlarga qanday ma'lumotlarni jo'natsak, nimalarga erishamiz va qanday turda jo'natish kerak. Kalit sözleri barchasi ko'rsatilgan. Ushbu ma'lumotlar asosida Python Click paketimiz yozilgan. Bugun ushbu paketimiz yordamida integratsiyamizni amalga oshiramiz. Ushbu paketimiz Click Shop API va Merchant API'larni integratsiya qilishda bizga yordam beradi. Agarda sizga faqat Shop API kerak bo'ladigan bo'lsa, unda shunchaki siz 01 versiyadan foydalanishingiz mumkin. Eng so'nggi versiyamiz esa Shop API va Merchant API'lardan tashkil topgan. Har doimgidek menda proyekt bor. Hech qanday sozlamalar amalga oshirilmagan. Shunchaki yaratilgan. O'rnatishni boshlaymiz paketimizni. Paketimizni o'rnatib oldik. Installed Apps'da PyClick va REST frameworklarni qo'shib olamiz. Click settings'da service ID, merchant ID, secret key'larni yozib olamiz. Men login parollarimni bu yerda saqlamayman. Shuning uchun qo'shimcha paket yordamidan foydalanaman. Python.env paketi yordamida env faylini yaratib olamiz va env faylimizga o'zgaruvchi ko'rinishda ma'lumotlarimizni joylashtiramiz. Aynan shu ma'lumotlardan mana bu yerda foydalanamiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu ko'rinishda foydalanishingiz mumkin. Yana bir bora eslatib o'taman, service ID, merchant ID, secret key va merchant user ID'larni siz Click kompaniyasi bilan shartnomani amalga oshirganingizdan so'ng Click xodimlari tomonidan sizga taqdim etiladi. Kerakli faylimizdan kerakli ma'lumotlarni o'qish uchun .env dan load .env ni import qilamiz va load.env da env faylimizni ko'rsatib yuboramiz. Serverimizni yoqishimizdan oldin mana bu yerda URL'larni yozib oling deyilgan. Asosiy URL'da joylashtiramiz. Make migrations va migrate komandalarini beramiz. Muvaffaqiyatli yakunlandi. Endi serverimizni yoqishimiz mumkin. Ajoyib, xatoliksiz serverimiz ishga tushirildi. Billingimizni sozlab olamiz. Buning uchun biz prepare URL va complete URL'larni joylashtirishimiz kerak. Albatta biz server olib, ushbu proyektimizni joylashtirib, domen sotib olib, barcha sozlamalarni qilishimiz uchun vaqt ketadi. Shuning uchun biz ngrokdan foydalanamiz.
Mana ngrokimiz shunchaki ngrokning vazifasi lokalda turgan, ya'ni 8000-inchi portda turgan proyektimizni o'zi domen nomi qo'yib internetdan turib kirish imkoniyatini yaratib beradi. Terminalimizda quyidagi komandamizni yozamiz: ngrok http 8000. Ya'ni http bilan ulanadi 8000-inchi port va ushbu portni bizga global holatda forward qilib beradi mana bu domen nomiga. Ushbu domenimizni tekshirib ko'rishimiz ham mumkin. Mana domenimiz disallowed host error beryapti. Bu xatolik. Domen nomi ro'yxatga olinmagan. Allowed hostda shunchaki domen nomini yozishingiz ham mumkin yoki zvezdochka qo'yishimiz ham mumkin, yulduzcha. Ko'rib turganingizdek, serverimiz ishlayapti. Mana domen nomi. Quyidagi domen orqali biz kira olamiz o'zimizning serverimizga. E'tibor qilamiz, dokumentatsiyamizda mana bu URLni joylashtirish kerak. Keling, ushbu URLni tashlaymiz va https o'rni example.com o'rnida o'zimizning domenimizni qo'yamiz. Mana tayyor. Asosiy ishlayapti. Endi ushbu URLni joylashtiramiz. Buning uchun merchant.click.uz saytiga kiramiz. Servislarga o'tamiz. Servislarda o'zimizning servisimizni tanlaymiz va ushbu servisga prepare URL va complete URL'larga tayyorlangan URL'imizni tashlaymiz. Saqlab olamiz. Muvaffaqiyatli saqlandi. Ana endi bemalol so'rovlarni lokal holatda qabul qilishimiz mumkin. Qo'llanmamizga qaytamiz. Buyurtma yaratib olishimiz kerak. Buyurtma yaratishni Django admin orqali yoki mana bu URL orqali ham amalga oshirishimiz mumkin. Kelingki, mana bu URL orqali amalga oshiramiz. Mana ko'rib turganingizdek ochildi. Amountda 1000 so'm qo'yamiz va saqlaymiz. Xuddi shop API'dagi singari biz my.click.uz ga keldik. Xuddi shu tartibda avvalgidek telefon raqamini kirgizish orqali to'lovni amalga oshirishimiz mumkin. Shot jo'natildi. Mana Telegramdan xabar keldi. To'lash. Endi serverimizga qaytamiz. Serverimizga hech qanday so'rov kelgani yo'q. Kutib turishimiz kerak. Не оплачен. Қандайдыр хатолык юз берді. Келин қайтадан урынып көрамыз.
yangi buyurtma yaratamiz. Telefon raqamini kiritamiz. Shot jo'natildi. Aplatit. Ko'rib turganingizdek muvaffaqiyatli o'tdi to'lovimiz. E'tibor qilamiz, mana bu yerda post zapros kelgan. Klik tomonidan mana ikkita post zapros. Ushbu so'rovlar PayClick paketiga o'tadigan bo'lsak mana biz mana bu URL'ni ko'rsatganmiz. Aynan process click transaction. Mana bu yerda prepare metodimiz bor va complete metodlarimiz bor. Ushbu metodlarimiz bizda to'lovni, ya'ni buyurtmani tekshirish uchun xizmat qiladi. Birinchi navbatda prepare metodida tekshiradigan bo'lsa, undan so'ng complete da muvaffaqiyatli amalga oshiriladi. Bu yerda ham kichik tekshiruvlar bor. Umuman olganda mana bu yerda methods merchant API bor. Mana endpoint URL'imiz. Va invoice yaratish, invoice'ni tekshirish, to'lov holatini tekshirish, token yaratish karta uchun, karta tokenini tasdiqlash va payment with token, token bilan to'lov, tokenni o'chirish va to'lovni bekor qilish. Quyidagi metodlarimiz bor. Ushbu metodlarimiz mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan metodlar, so'rovlar, to'g'rirog'i. Hozir biz sizlar bilan Click Shop API'ni testdan o'tkazib ko'rgan edik. Yana ham qo'shimcha ma'lumot uchun mana bu videoda yoki silka orqali tanishib chiqishingiz mumkin. Endi Merchant API'ga o'tamiz. Merchant API'miz uchun hozir aytib o'tib ketganimdek, ushbu metodlarimizdan foydalanamiz. Ushbu metodlarimizga kerakli parametrlar orqali so'rov jo'natadigan bo'lsak, kerakli ma'lumotlarni tayyorlab, mana datamizni tayyorlab va so'rov jo'natib beradi Click sistemasiga. Mana birinchisini oladigan bo'lsak, создать invoice. Xo'p, invoice yaratish xuddi hozirgidek Telegram orqali parolni kiritib invoice'ni tasdiqladik. Xuddi shunaqa invoice yaratishimiz mumkin. Keling, yaratamiz. Buning uchun bizga postman kerak bo'ladi. postman.com saytiga kiramiz yoki shunchaki postman download deydigan bo'lsak. Istalgan platforma uchun
postmanni yuklab olishimiz mumkin. Foydalanish mutlaqo bepul. Mana postmanimiz. Postmanimizda barcha kerakli metodlar allaqachon yozib qo'ydim. Va ushbu metodlarni siz postmaningizga bemalol import qilib olishingiz mumkin. Men fayl joylashtirib qo'ydim dokumentatsiyada. Eng so'ngiga tushadigan bo'lsak, mana bu yerda mana kolleksiyamizga link bor. Ushbu kolleksiyamizni yuklab olgandan so'ng import tugmasiga bosib, bemalol mana shu kolleksiyani yuklab olishingiz mumkin. Ushbu kolleksiyamiz yordamida testdan o'tkazishni boshlaymiz. Barcha metodlarimizni invoice yaratamiz, karta raqam orqali to'lovlarni amalga oshiramiz, to'lovlarni tekshirib ko'ramiz, to'lovlarni bekor qilamiz. Birinchi navbatda keling, создать invoice. Invoice yaratib olamiz. Buning uchun mana bu URLdan foydalanishimiz kerak. Mana URLimiz yozib qo'yilgan post zapros. Raqam kiritiladi va transaksiya ID yozilishi kerak. Bizda transaksiya, birinchi transaksiyamiz muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Bu transaksiyadan foydalana olmaymiz. Shuning uchun keling, yana bir transaksiyani amalga oshiramiz. Buning uchun super user yaratib olaylik. Mana ko'rib turganingizdek, ikkinchi transaksiyamiz muvaffaqiyatli amalga oshirilgan, statusi confirmed. Yana bir transaksiya yaratib olamiz. Summasi 1000 so'm. Transaksiya ID'sida transaksiyamizni ID'sini qo'yamiz. 3 telefon raqam kiritamiz. Albatta siz kiritgan telefon raqamga invoice jo'natiladi. Invoice jo'natildi. Mana keldi invoice. Invoice raqami mana bu yerda. Keling ochamiz. Mana summasi yozilgan 1000 so'm. To'lash. Mana so'rovlar keldi sistema tomonidan. Endi Telegramga o'tib, ko'rib turganingizdek, muvaffaqiyatli to'lov amalga oshirildi. Sahifamizni bitta yangilab ko'radigan bo'lsak, mana confirmedga o'zgardi. ID'lar yozildi. Aynan ushbu ID orqali biz transaksiyamizni yana tekshirib ko'rishimiz mumkin, o'tgan yoki o'tmaganligini. Keling, aynan hozirgi proses qanday amalga oshirilganligini chuqurroq ko'rsatib beraman, yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun. Birinchi navbatda qanday ketma-ketlikda amalga oshirildi? URLsdan boshlaymiz. Albatta mana bu URLs orqali mana bu URLs orqali servisimizga so'rov jo'natgandik. Mana servis type kiramiz. Mana kirganimizdan keyin aynan kerakli servis topiladi. Kerakli servislarimiz mana bu yerda. Mana biz create invoice servisdan foydalangandik. Create invoice ga o'tamiz. Mana bu yerda esa dokumentatsiyamizni ochadigan bo'lsak, mana invoice yaratishimiz uchun service ID, amount, phone number, merchant trans ID larni jo'natish kerak
va aus header bo'lishi kerak, content type header bo'lishi kerak, accept header bo'lishi kerak. Mana bu yerda invoice yaratishimiz uchun service ID, amount, phone number, merchant trans ID'lar barchasi yozilgan. Mana bu telefon raqamini biz postman orqali jo'natganimizni olib, mana bu yerga qo'yadi. Va biz transaksiya ID'sini ham jo'natgandik. Transaksiya ID'si orqali transaksiyani topadi va transaksiya summasini ham qo'yib jo'natadi va merchant trans ID'da transaksiyaning ID'sini özünü jo'natib yuboradi. Endi postga o'tadigan bo'lsak, mana bu post metodimiz. Post metodimiz requests orqali post so'rov jo'natadi. Mana endpoint URLdan so'ng URL qo'shilgan holatda mana bu URL tayyorlanadi. Headersda content type application json, accept application json va aus. Aus da yodingizda bo'lsa mana bu yerda shabr ko'rinishda timestamp va secret keyni birgalikda shifrlash kerak va shifrlanganni chap tomonda nuqta, o'ng tomonda nuqta o'rtaga joylashtirish kerak. Chap tomonda merchant user ID, o'ng tomonda esa timestampni qo'yish kerak. Mana xuddi shu shifrlangan holatdagi kodimiz mana merchant user ID chap tomonda qo'yilgan, o'ng tomonda self timestamp qo'yilgan. Mana bu self token esa aynan API helperimiz konstruktorda yozilgan. Mana tokenimiz timestamp va secret keylar olinib, shabr ko'rinishda shifrlangan va ushbu qiymatni aus orqali jo'natishimiz kerak. Aks holda siz xatolikka duch kelasiz. Barchasini ko'rsatilganidek qilishingiz kerak. Ajoyib. Aynan qanday ketma-ketlikda jo'natilishi, ichkarida qanday protsess sodir bo'lishini tushunib oldik. Xuddi shunday get metodimiz bor va delete metodlarimiz bor. Barchasida kerakli parametrlarni qo'yishingiz kerak. Postman orqali to'g'ridan-to'g'ri so'rov jo'natishingiz ham mumkin. Click to'lov tizimiga. Keling, mana masalan check payment status. To'lovning holatini tekshirib ko'ramiz. Buning uchun service ID'sini qo'yamiz va to'lovning ID'sini qo'yamiz. Va headersda e'tibor qilamiz, headersda content type application json joylashtirilgan, acceptda application json joylashtirilgan va ausda xuddi kodlarimizda ko'rganimizdek shifrlangan holatdagi qiymat. Ushbu qiymatlar bo'lmasa siz xatolikka duch kelasiz. So'rov jo'natamiz. To'lovning holatini tekshirib ko'rishimiz uchun mana bu ID'ni olamiz. Va mana bu yerda joylashtiramiz. So'rov jo'natamiz. Ko'rib turganingizdek, muvaffaqiyatli amalga oshirilgan to'lov. Siz ham xuddi shunday ko'rinishda o'zingiz yozishingiz mumkin. Har bir so'rovlaringizni men shunchaki misol tariqasida ko'rsatib berib, barchasini qanday ishlashini aytib o'tib ketaman xolos. Keling, endi karta raqam orqali to'lov qilishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun xo'p, mana bu yerda proverka status invoice ham bor. Invoice'ning statusini ko'rishimiz mumkin. Keling, karta raqam orqali to'lov qilishdan oldin invoice'ni tugatib olsak. Invoice ID'si bizda mana bu yerda
transaksiyamizga o'tadigan bo'lsak, oxirgi uchinchisi invoice orqali o'tkazildi va ekstra datada invoice ID'si ko'rsatilgan. Shuni nusxa qilib olamiz va postmanimizga o'tib check invoice metodidan foydalanamiz. Transaksiya ID'miz 3, invoice ID'miz mana bu muvaffaqiyatli o'tkazilgan. Yaxshi. Endi token yaratib olamiz. Tokenimizni karta raqami va kartaning amal qilish muddati orqali yaratishimiz mumkin. Va mana bu yerda temporary maydon ham bor. Ushbu maydonda 0 va 1 qiymatni qo'yishingiz mumkin. 0 qiymat qo'yiladigan bo'lsa, istalgancha foydalanish mumkin tokendan. Mana bu yerda yozilgan, mana создать token для единичного использования. Bir marta ishlatish uchun yaratishimiz mumkin. Agarda 1 qo'yadigan bo'lsak, bir marta ishlatamiz va shundan so'ng o'z-o'zidan o'chib ketadi. Agarda 0 qo'yadigan bo'lsangiz, mana bu yerda удалении токен карты. Aynan o'sha tokenni o'chirib yuborishingiz ham mumkin. Token yaratishimiz uchun aynan qaysi maydonlar kerakligini ko'rib oldik. Postmanimizga o'tamiz. Postmanimizda create card token metodi bor. Mana transaksiya ID'sini yuborishimiz kerak. Keling, birinchi navbatda transaksiyaning o'zini yaratib olaylik. Yangi transaksiya. Transaksiya summasi 1000 so'm. ID esa 4. Mana karta raqami, amal qilish muddati va temporariydan 0 qo'ydim. Istalgancha foydalanish uchun bir martalik emas, ko'p martalik va o'zimiz qo'lda o'chirib yuboramiz. Mana tokenimiz yaratildi, card token ko'rib turganingizdek. Va mening raqamimga, mana telefon raqami ham ko'rsatilgan, SMS kod keldi. Ushbu SMS kodni biz mana bu yerda подтверждение token карты. Aynan shu kartani tasdiqlab yuborishimiz kerak. E'tibor qilamiz, token va SMS kodni kiritish orqali. Verify card token mana bu yerda. Mana telefonimga kelgan SMS 26 634. Tokenga keladigan bo'lsak, token mana bu yerda. Tokenimizdan nusxa olamiz va joylashtiramiz. Keling, birinchi navbatda transaksiya ID'si 4. Birinchi navbatda noto'g'ri SMS kod bilan tekshirib ko'ramiz. Keling, 4 emas, 5. Neverni SMS kod. Demak, SMS kod noto'g'ri. Endi to'g'risini qo'yib tekshiramiz. Transaction is not ready. Transaksiya tayyor emas. Nega tayyor emas? Sababi error bu yerda. Agarda transaksiyaning statusi error bo'ladigan bo'lsa, transaksiya tayyor emas hisoblanadi. Sababi biz bir marta noto'g'ri parol bilan tekshirib ko'rdik, noto'g'ri SMS kod bilan. Qayta protsessga olamiz. Mana protsessingga oldim. Qayta postmanga o'tib so'rov jo'nataman. Mana tasdiqlandi, 200 status keldi. Endi tokenimiz tasdiqlandi. Aynan shu token orqali to'lovni amalga oshirishimiz mumkin. Buning uchun оплата с помощью token, ya'ni token orqali to'lov, mana bu URLga so'rov jo'natilishi kerak. Service ID, card token, amount va transaction parametrlar orqali jo'natilishi kerak. Bu yerda ozgina kichkinagina xatolik bor. Mana bu yerda merchant trans ID deyilgan, lekin siz merchant trans ID emas, transaction parametr orqali jo'nating.
mana payment with token, mana token orqali jo'natish, transaction parametr orqali jo'natish kerak. Shunda to'g'ri bo'ladi. Mana summa, mana token, mana service ID barchasi jo'natilyapti. Postman orqali tekshirib ko'ramiz. Tokenimizni olishimiz kerak. Buning uchun tokenimizdan nusxa olib, mana bu yerda joylashtiramiz. Transaction ID 4. So'rov jo'natamiz. Uspeshno provedyon. To'lov muvaffaqiyatli o'tdi deyapti. Processingda turgandi va confirm etga aylandi. To'lovimiz muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Karta raqami orqali ham bemalol to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin, ko'rib turganingizdek. Endi tokenimizni o'chirib yuboramiz. Tokenimizni o'chirib yuborish uchun delayed card token metodidan foydalanamiz. Tokendan nusxa olamiz va mana bu yerda tashlaymiz. Transaksiya ID'sini ham ko'rsatib yuboramiz. Savol tug'ilishi mumkin, nega transaksiya ID'si ko'rsatib yuborilyapti? Tokenni o'chirib yuborishga nima aloqasi bor? Keling, kodlarimizni ochib ko'ramiz o'z ko'zimiz bilan. Delete card token. Demak, hech qanday aloqasi yo'q. Shunchaki olib tashlashimiz mumkin. İki status keldi. Bu degani muvaffaqiyatli amalga oshirildi degani. Agarda yana bir marta o'chirishga harakat qilib ko'rsangiz, ko'rib turganingizdek, karta neaktivna. Karta aktiv holatda emas. Tokenimizni o'chirib yubordik. Endi bizda qolyapti to'lovimizni bekor qilish va to'lov holatini tekshirish. Keling, to'lov holatini tekshirish qanday amalga oshirilishi bilan qiziqib ko'raylik. Bu yerda kerakli ma'lumotlarni topishimiz kerak. Проверка статус платежа с помощью Merchant Trans ID. Yo'q, bu emas. Bu metodni o'zingiz realizatsiya qilishingiz mumkin, menda realizatsiya qilinmagan. Chunki mana bu metod orqali juda ham qulay tekshirib olish. Mana kerakli URL'lar ko'rib turganingizdek, service ID va payment ID ni jo'natish kerak. Payment ID imizni olamiz. Keling, ikkinchi raqamli to'lovimizni tekshirib ko'rsak. Mana payment ID. Postman ga o'tamiz va check payment status. Bu yerda e'tibor qilamiz. Siz shunchaki transaksiya ID'sini qo'yadigan bo'lsangiz, kodlarimizga o'tamiz. Mana check payment status. Transaksiyani oladi va transaksiyadagi ID'ni o'zi qo'yadi. Hop. Mana bu yerda mana transaksiyamizning ID'si bor. Ushbu ID'mizni olib qo'yadi va tekshirib ko'radi. Payment ID 2 jo'natildi. Mana bu 2 status bu muvaffaqiyatli yakunlandi degani emas. Sababi bu yerda payment statusda muvaffaqiyatli o'tkazilgan degan xabar kutilayotgandi. Keling, unda ID'mizni olamiz va mana bu self transaction ID o'rnida joylashtiramiz. Mana joylashtirdik.
Endi özümüz tekşirip görəmiz. Qayta sorov jo'natamiz. Mana ko'rib turganingizdek, muvaffaqiyatli o'tkazilgan deyapti. Mana bu yerda kichkinagina xatolik bor ekan. Transaksiya ID'si negadir kelmayapti. Aynan shu transaksiya ID'si emas bu yerda. PyDoc ID'ni jo'natish kerak. Mana kichkina xatoligimiz nimadan iborat? Qayta testimizdan o'tkazib ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, muvaffaqiyatli ishlayapti. Xatoligimizni birga bartaraf etdik. Endi bizda qolyapti to'lovni bekor qilish. To'lovni bekor qilish mana dokumentatsiyadan ko'radigan bo'lsak, Snyatie platija отменено. Delete so'rovdan foydalanish kerak. Service ID va payment ID'larni jo'natish kerak. Va shundan so'ng bekor qilishning iloji bor. Bizda kodimizga qaraydigan bo'lsak, aynan mana shu qism kodimiz bekor qilish uchun javob beradi. Service ID va payment ID'larni jo'natadi. Bu yerda barchasi to'g'ri to'ldirilgan, faqatgina testdan o'tkazib ko'rsak bas. Postmanimizga o'tamiz. Postmanimizga o'tishdan oldin keling transaksiyamizni ID'sini ko'rib olaylik. Aynan qaysi transaksiyamizni bekor qilamiz. O'sha transaksiyamiz muvaffaqiyatli o'tgan. Keling ikkinchisini bekor qilamiz. Mana bu yerda 2 bekor qilindi, muvaffaqiyatli. Endi statusini tekshirib ko'radigan bo'lsak, mana bekor qilingan to'lov va menga ham SMS keldi, kartangizga qilgan to'lovingiz qaytarildi deb. To'lov bekor qilinganligi haqida. Barcha metodlarni ko'zdan kechirib oldik. Va mana bu yerda knopka oplati degan bo'lim ham bor. Bu yerda aynan tugma yasash orqali to'lovlarni amalga oshirish mumkin yoki karta orqali amalga oshirish mumkin. Mana bu joylarni o'zingiz mustaqil ravishda ko'zdan kechirib chiqsangiz bo'ladi. Bizning darsimiz esa shuning bilan o'z yakuniga yetdi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.